Antoine de Saint-Exupéry nomli radio pastanovkani tinglang. Rollarda Erkli Malikboyeva, Oydin Norboyeva, To'ychi Oripov, Xo'jakbar Nurmatov, Marat Azimov. Boshlovchi Obid Yunusov. Rejissyor Nishon G'aybullayev. Radio asar 1974-yilda yozib olingan. À Paris, quand un amour fleurit, ça fait pendant des semaines deux cœurs qui se sourient, tout ça parce qu'ils s'aiment à Paris. Au printemps, sur les toits les girouettes tombent et font les coquettes avec le premier vent qui passe indifférent, nonchalant. Car le vent, quand il vient à Paris, n'a plus qu'un seul souci, c'est d'aller musarder dans tous les beaux quartiers de Paris. Le soleil, qui est son vieux copain, est aussi de la fête, et comme deux collégiens, ils s'en vont en goguette dans Paris. Örmün 900. yılının 29. iyunida adımgı Ritzerler nasabıdan çıkkan ve suğurta şirketi de inspektör lavazımda işletken Graf Jean de Saint-Exupéry bilen Maria de France Colomblar farzand kurdular ve onga Antoine de Blanc kurdular. Orta yer dengizi aviye koşulmaları raportadan. Familiyası? Mayor Antoine Saint-Exupéry. Uçkan paytı? 1944 yıl 31 iyul saat 8:45 min. Berilgan topshiriq. Lyon shahridan sharq tomonni havodan foto suratga olish. Topshiriqni bajarilish haqida ma'lumot. Suratlar yo'q. Uchuvchi bazaga qaytmadi. Bazaga qaytmagan uchuvchi yo'qolgan deb hisoblanadi. Saint-Exupéry o'z onasi bilan yaqindagina bu beqiyos shaharga ko'chib kelgan. Hozir uyda Mariyaning o'zi yolg'iz. U Malbert qarshisida turib olib, shahar manzarasini chizyapti. U ishga qattiq berilib ketganligidan xonaga kirib kelgan o'g'li Antoine ham oyi, qornim ochib ketdi. Oyi, gapimni eshitmadingizmi? Qornim ochib ketdi deyapman. Tonio, kechir meni. Ishga berilib ketibman. Aytgan qizing qani? Ish chiqib qopti. Saldan keyin keladi. Qaytanga yaxshi bo'pti. Hali hech nima pishirmagandim. Bu maftunkor Parij qalbimni hayajonga solib qo'ydi. Endigina ovqatga unnamoqchi bo'lib turuvdim. Tasodifan deriza oldiga borib, xiyobonga ko'zim tushdi-yu, bir daqiqagina rasm chizay deb shtobgacha o'tirib qoldim. Kechqisi yo'q aya. Biz tushlikni kechki ovqat deb yeyaveramiz. Maftun bo'lgan noqron onadan go'zalroq yana nima bo'lishi mumkin, a? Sal bezovta ko'rinasanmi? Yo, qorning ochganidanmi? Qornim ochganidan, albatta-da. Shunisi ham borki, oyi. Men bilan tanishtirmoqchi bo'lgan o'sha qiz qalliqingmi?
Men onga uylanishni istardim. O'zing dedi o'tkir bo'lasan. Yomon qiz tanlamagandirsan albatta. Meni rozi deb hisoblayver. Rahmat oya, rahmat. Endi arzimagan tomoni qoldi. U rozi bo'lsa tamom, marra meniki. Nahotki yer yuzida sening taklifingni rad qiladigan qiz topilsa. Afsuski oyijon, hamma ham sizga o'xshash yuksak fikrda emas-da, meni haqqimda. Zero men seni boshqalardan yaxshiroq bilaman. Lekin uylanishga bunchalik oshiqmasang ham bo'lardi. Arxitektura maktabini bitirsang. Oyi, men arxitektura maktabini bitirmayman. Men arxitektura maktabini bitirmayman. Nega? Bu nima deganing? Seni haydashdim. Noshit va notavonlar iste'dod ahlining yo'liga hamesha g'ov bo'lib keladilar. Tinchlaning, oyi, tinchlaning. Men o'zim ketdim. Uchuvchi bo'lishga qaror qildim. Salom. Salom. Marhamat, marhamat. Kiravering. Oyi. Mana tanishing. Mening do'stim Rena. Xursandman. Siz ham ma'qulladingizmi? Oyi, Renaning bundan xabari yo'q. Rena, men uchuvchi bo'lishga qaror qildim. Nachora. Hozir eng moda bo'lgan kasb shu. Moda bir zumda o'tib ketadi. Istiqbol esa aviatsiyaniki. Oyi, siz xafa bo'lmang. Qaytaga xursand bo'ling, chunki o'g'lingiz nihoyat o'z iqtidorini topdi. Garchi gazetalarda yozishmasalar ham, lekin aeroplanlarning kamdan-kam manzilga omon yetib kelishi hammaga ayon. Chunki shu paytgacha aviatsiya bilan sizning o'g'lingiz shug'ullanmagan edi. Anton ajoyib uchuvchi bo'ladi. Uchuvchilar formasi bunga juda ham yarashadi. Siz buni dov yurak deb o'ylasangiz kerak. Nimshahrida bir kuni uni ho'kizlar jangga olib borgandi. O'shanda Tonio matadorning buqaga qilich sanchganini ko'rib, hushidan ketib qolgandi. Lekin u paytda men endi 12 ga kirgan edim-ku. Butun qobiliyatni shuncha yillik o'qishni shamolga sovurish mudhish yengiltaklik bu. Oyi, men qobiliyatliman albatta. Ehtimol hatto zakovatli hamdirman. Lekin zukka odam aviatsiyada ham xor bo'lmaydi. Qachon sen ham odamlardek jiddiy bo'lasan? Dasturxon tepasida. Kechirasan, Rana. Biz aviatsiyaga berilib ketib, kechki ovqatni unutib yuboribmiz. Tavba. Odamzod taqdiri qilishda turishi, dunyo ostin ustun bo'lishi mumkin, ammo erkak zoti o'shanda ham ovqatni unutmaydi. Xo'p, mayli, sizlar gaplashib o'tiringlar. Rana, bunday qarorga kelganingiz haqida kecha lomim demagandingiz. Shundan keyin meni yana do'stim deb ataysizmi? Siz axir uchuvchi bo'lishga birdan qaror qilmagandirsiz-ku axir. Bu fikr bugun kechasi miyangizga kelib qolmagandir? Meni aynitasiz deb qo'rqqan edim. Yo'q, yo'q, bu yengil taklif emas. O'z iqtidorini bu qadar oyoq osti qilish jinoyatdir. Axir sizdan hamma umidvor. Siz to'ringizda hamma yoqda. Men hammani umidvor qilishdan charchadim. Odamlarni umidvor qilishni barvaqt boshlagan edim. Bolaligimda ham, yoshlik chog'imda ham har yili mendan bironta yangi iste'dod kashf etishardi. Men rasm ham solganman, qo'shiq ham aytganman, she'r ham to'qiganman, skripka ham chalganman. Men pishib o'tib ketgan wunderkindman. Iste'dodning bu qadar serobligi kishini faqat baxtiqaro qilishi mumkin. Kamtarlik qilmang. Yozgan tragediyangiz chakki emas edi. Shu tragediyani o'qib chiqqanimdan keyin san'atni o'z holiga qo'yish kerak ekan degan qarorga keldim. Ehtimol men yomon tragediya yozmagandirman. Hamma illat shundaki, men birovni tragediyasini yozibman. Bundan 150 yil muqaddam uni Schiller ijod qilgan edi. Hamma ham o'z ijodini taqliddan boshlaydi. Shunisi yaxshiki, tragediyangiz Schillerni eslatyapti. Bironta xashaki dramaturgni emas. U Schillerni eslatyapti, biroq afsuski, Schillerni o'rnini bosa olmaydi. Holbuki men hech qachon, hattoki eng buyuk insonlarga ham o'xshashni istamayman. Men faqat Saint Exupéry bo'lishni istayman.
Men ochiq oydin va aniq ishga, eng muhimi, odamlarga nafi tegadigan ishga qo'l urishni istayman. Binobarin faqat tanish bilishlarim uchungina manzur bo'lgan san'at bilan shug'ullanishdan yuragim siqiladi. Juda charchagansiz. Parijni so'nggina tashlab ketasiz deb o'ylamagan. Men uchun faqat siz bilan vidolashish g'oyat mashaqqatlidir. O'zingiz buni bilasiz. Bilmayman. Bilasiz. Qarorimdan xursand bo'lib, menga qo'lingizni uzatasiz deb umid qilgandim. Chunki men mo'jizaga ishonardim. Orqangizdan ergashib Stratburgga qanot qoqib uchib boradi deb o'ylaganmidingiz? Nima keragim bor sizga? Siz axir samoga parvoz etmoqchisiz. Parvoz qilsam osmonda qolib ketmayman. Yana yerga qaytib tushaman. Qaytib tushasiz. Oyingiz bekorga xavotirlanyaptilar. Sizga hech narsa bo'lmaydi. Bo'yningiz uzilmasdan burun aviatsiyadan xavfsalangiz pir bo'ladi. Sizning qismatingiz o'sha shunaqa. Shaydo bo'lish va ixlos qaytish. Sizning mendan ham ixlosingiz qaytadi. Baxtga qarshi. Yo'q, Anton. Siz hayotingizda hech qachon hech narsaga muyassar bo'la olmaysiz. Rena. Rena, qayoqqa? Hozir ovqatlanamiz. Ovqat yegim yo'q. Demak, boshqa ko'rishmaymizmi? Xayr. Bizning sen ejiperi yana Parijga qaytib keldi. Mana u pochta aviakompaniyasi rahbari Leledora huzurida o'tiribdi. Tinchlaning, tinchlaning. Ha, u qo'nishga majbur bo'lgan. Nima bo'pti shunga? O'zingiz bilasiz-ku, yeringiz juda mohir uchuvchi. Biz qidiruvni bir minut ham to'xtatmaymiz. Kafronni albatta topamiz. U topilgan zahoti o'zim sizga telefon qilaman. Nima hojati bor bu so'zlarni? Uchuvchini xotini sabr qanoatli bo'lishi lozim. Uchuvchilik guvohnomangizni ko'rsam. Marhamat. Xo'sh, janob Antuan. Nega qiruvchi aviatsiyadan bo'shadingiz? Men uchuvchi edim. Lekin ma'lum bo'lishicha, yana pulemyotchi bo'lishim ham shart ekan. Keyin zerika boshladingizmi? Nafratlana boshladim. Aeroplanni osmondan turib pulemyot otish uchun kasb qilish kerak ekan. Agar quruvchilar aviatsiyasiga tushib qolganingizda, sizni ham ixlosingiz qaytgan bo'lardi. Men unga hech qachon ixlos qo'ymaganman. Lekin o'sha aviatsiya tarkibida jang qilganman. Xo'sh, janob Antuan. Demobilizatsiyadan keyin siz qayerlarda ishlagansiz? Bundan ko'ra ishlamagan yerlarimni sanab chiqish osonroq. Jizzaki ekansizmi? Unday bo'lmasa kerak. Men o'z iste'dodim uchish ekanligini tushunmagunimcha, juda ko'p kasblarni sinab ko'rdim. Uylanganmisiz? Bu borada ham baxtim chopmadi. Lekin aynan shu narsa sizni xursand qilishi mumkin. Xotinimga tasalli berishga ovora bo'lib yurmaysiz. Bizga romantiklar kerak emas. Ishimiz og'ir, dag'alish. Biz samoda parvoz qilmaymiz. Biz pochta tashiymiz. Odamlar har qanday ob-havoda ham xatolishni istaydilar. Pochta samolyotlari hozir har qanday ob-havoda ham uchyaptilar.
Bordi-yu samolyot beixtiyor biron yerga qo'nishga majbur bo'lsa, uchuvchi pochta qoplarini eng yaqin temir yo'l bekatiga eltib borish shart. Asl zodalar tabiatiga zid bo'lgan mana shunday ishga siz qodirmisiz? Men ruxsat eting. Monsieur Henri. Kafronni topdingizmi? Ha. Topdik. Aniqrog'i Kafronni bo'laklarini topdik. Pireney tog'larida bulutlar past edi. Men yuqoriga ko'tarila boshladim. U bo'lsa bulut ostiga tushib toqqa o'rgan. Pochta omonmi? Omon. Kafronning xotini. Kafronning bevasi. Uni oldiga siz borasiz. Yo'q. Meni bundan xoli qo'ying. Undan ko'ra hozirning o'zi yana osmonga uchganim ma'qul. Siz Kafron xonimni oldiga borishingiz kerak. Men uni ko'ziga ko'rina olmayman. Bu yerimni siz nobud qilgansiz deb boya menga telefonda baqirdi. Onu yerini men jo'natganman. Bu qilmishim uchun meni u hech qachon kechirmaydi. Boring, Giyome. Hech kim sizchalik tasalli bera olmaydi. Buni ustiga siz falokatning butun tafsilotini bilasiz. Mayli. Men ketdim. Janob Antuan, menga siz ertadan keyin telefon qiling. Yo'q. Endinga Kafronni dafn qilamiz. Aniqrog'i payshanba kuni telefon qiling. Yo' aynidingizmi? Yo'q, aynaganim yo'q. Tuluza Dakar orasida qatnaysiz. Balki siz Parijga intilayotgandirsiz. Yashirmayman. Parijda ishlashni xohlardim. Agar chinakam uchuvchi bo'lmoqchi bo'lsangiz, yangi havo yo'llarini o'rganing. Menga aytadigan gapingiz yo'qmi? Siz dovyurak va talabchan odam ekansiz. Sovuqqon demoqchisiz shekilli. Men juda omadli ekanman. Urush paytida qismimizdagi 64 ta uchuvchidan yolg'iz men tirik qoldim. Meni baxtli yigit deb atashardi. 63 nafar o'rtog'ini dafn etgan baxtiyor yigit. Shuncha musibatdan keyin sovuqqon bo'lmay iloj yo'q. Hayır, Janob Antuan, ketishingiz mumkin. Sen Egzuperi, bir qancha vaqtgacha Tuluza Dakar orasida qatnab, pochta tashidi. Nihoyat uni aviakompaniya ish yuzasidan Parijga chaqirdi. Thank you.
Şu günü keçkurun Antoine, o sevgilisi René bilen vısal görüştü. À Paris, quand un amour fleurit, ça fait pendant des semaines deux cœurs qui se sourient, tout ça parce qu'ils s'aiment à Paris. Antoine. René. Siz yokluğunuzda hayatımda en kullançlı bölgen damlar, sizin mektuplarınız buldu. Menülerini sabırsızlıkla kurtardım. Uslubingiz gayet nafis var avan. Yok. Kantı dağışat. Men sizge yürek sözlerimle bayan kılsam o. Siz bolsengiz uslubumla tahlil kılıyıp otursengiz. Adip, ayarlarga mail koyuşu mümkün emas. Bilaks ularga maktublar yozmog'i lozim. Shunda uning uslubi o'tkirlashadi deb Balzak bekorga aytmagan ekan. Buyuk odamlar ozmuncha ahmoqona fikrlar aytishmaganmi? Men siz bilan visol ko'rishni istayman. Uzoqda turib do'st bo'lish unchalik quvonchli hol emas ekan. Menga ham siz yetishmayapsiz. Tushunsangiz shahar. Biz bir yerde buluşumuz gerek. Siz doğma adibsiz. Eğer uçuşunu cüdeyem yaş görürken siz uça verin. Lekin siz yazışınız gerek. Azizim René. Yazıştan aldın. Kandayı yaşayış gerekliğini organıp alış gerek. Umur cüde uzun. Hammasi gülgüremiz hal. Lekin siz tellegen kesip Antoine. Uzak umur için unçelik manan demez. Nimani o'ylayapsiz? Sizni. Sizni René. Darvoqa. Sizni pochta qopiga tiqib Afrikaga olib ketsam chindan ham yaxshi bo'lardi. Afrikaga borish meni azaliy orzuyim. Bilasizmi meni Parijga nega chaqirishgan? Dora meni Sahroi Kabirdagi aerodromga ishga tayinladi. Men sizni o'sha dorangizdan nafratlanaman. Chunki u faqat o'z ishini o'ylaydi. Sizin takdiriğinizi oylamaydı. Siz ertege yok onu aldıge barıp taklifini rahat etişiniz gerek. İstidat için abı hayat, şeriat ve nefasat muhiti zarf. Abı hayat? Akhir abı hayat akvaryumda buluşu mümkün mü? Men aviyatsiyani sevip kalganım için uçu bolgan emasman. Balki aviyatsiyani endi sevip kaldım. Men adabiyat dargahıdan koştum. Akhir bu takabburlik bazarıda kanday ham nefasat buluşu mümkün. Bu yerde o'z g'oyalarining xuddi tennis koptagidek bir-biriga otishadi. San'at va falsafa haqida jag'lari tinmay javrashadi-yu, aslida ularga xuddi fohisha xotinlarga qaraganday qarashadi. Nahotki shu qalbaki hayot muhitida yashash me'dangizga tegmagan bo'lsa. Antoine. Bir-birimizdan shunchalik yiroqmiz deb hech o'ylamagandim. Vaqtasufki. Tabara yana yiroqlashyapmiz. Ceux qui ont fait leur lit près du lit de la Seine et qui se lavent à midi tous les jours de la semaine dans la Seine. Et les autres, ceux qui en ont assez parce qu'ils en ont vu trop et qui veulent oublier. Afrika, Sahroi Kabir, aerodrom. İki kadrdan uçuvchi, sen Egziperi bilan Giyomeni biz endi shu yerda uchratamiz. Giyome jo'nashga shaylanmoqda. Vaqt bo'ldi. Men jo'nashim kerak. Shoshma, shoshma Andrey. Hozir Mermoz uchib keladi. Uch mushkatyorni birga uchrashgan damlarini yaxshi ko'raman. Faqat bir minutda. Dora bizni aniq ishlashga o'rgatib qo'ydi. Uchayotganda tumandan ham, bo'rondan ham qo'rqmayman-u. Faqat Doradan qo'rqaman. U har qanday tabiiy ofatdan ham dahshatliroq. Qayoqdagi choyxo'chlarning xatlari deb joningni tahlikaga qo'yasan, Andrey. Axir sen mening ham xatlarimni olib ketyapsan. Sening xatlaring deb Antoine tanbih olsam ham mayda. Hech qisi yo'q.
Bir gün kelib biz ham sen bilan direktor kreslosida kerilib o'tiradigan bo'lamiz. Uchuvchilarga farmoyish berib, o'zimiz tanbih bera boshlaymiz. Andrey, seningcha direktor bo'lish uchuvchilikdan yaxshimi? Bexavotirroq. Umuman aviakompaniya direktori bo'lishni orzu qilmagan uchuvchi bu yomon uchuvchi. Bilasanmi, Andrey? Bunday gaplarni uchuvchilar hatto hazillashib ham gapirishmaydi. Mermoz. Mermoz uchib keldi, Andrey. Ala Mermoz. Sendek ajoyib uchuvchini kontorada ishlashni orzu qilishga qaysi ham ahmoq ishonardi. Bilasanmi, Antuan? Eng yaxshi uchuvchi ham uzoq yashamaydi. Sen yoshlikda uchuvchi bo'lgan, bironta bo'lsin qariyani uchratganmisan? Men bog'bon bo'lishni xohlayman. Qaniydi bog'bon maoshiga oilani boqib bo'lsa. Sentek, sen meni tushunmaysan. Chunki sen otang graf bo'lgan. Men otam esa yer haydab, mol boqib kun kechirgan. Sen muhtasham koshonada o'sgansan. Men bo'lsa kulbayi vayronida. Bolaligimda men buvimni qasrida yashaganman. Buvim qasrni turistlarga ko'rsatib, shundan tushgan pulga yashaganlar. Kun kechirishimiz uchun yagona daromad mana shu edi. Lekin harna bo'lganda ham sen qadimgi ritsarlar nasabdansan. Men dehqon bolasiman. Shuning uchun yuksak darajada tafakkur qilish qo'limdan kelmaydi. Sen uchuvchilikka mayil qo'yganing uchun uchuvchi bo'lgansan. Meni esa boshqa bola degan yerim yo'q. İşsizlik majbur etti meni uçuvchi bo'lishga. Baribir sen uçuvchilikni sevib qolding-ku? Yo'q. Ko'nikib qoldim. Xo'sh. Uchuvchilik kasbidan zavqlanganim uchun yaxshi uchuvchi bo'lganmanmi seningcha? Yo'q. Men tirik qolish uchun yagona imkoniyat yaxshi uchuvchi ekanligini tushundim. Men mashinani uning menga itoat etishini yaxshi ko'raman. Ammo aviakompaniyamiz juda ham shoshqaloqlik qilyapti. Avval havo yo'lini tuzatib olib, undan keyin muntazam reyslar uyushtirish kerak edi. Holbuki boshliqlar negadir teskari ish tutishyapti. Bizda narigi dunyoga otni qamchilash uchun imkoniyatlar qo'shib toshib yotibdi. Noilojlikdan qo'nish paytlarida asfala sofinga ketishing hech gap emas. Cho'l malikda suvsizlikdan nobud bo'lishi mumkin. Va nihoyat badaviylarga asir tushishing ham mumkin. Antuan. Men ko'p qatori qila dovyurak odamman. Lekin har gal uchish oldidan yana 2-3 soatdan keyin tilim qanday jumlani talaffuz etarkan? Pochta o'z vaqtida yetkazildi demikin yo salomat bormisizlar? Muhtaram mulkam vakillar demikin bo'lmayman. Salom do'stlar. Salom. Salomatmisan? Yaxshimisan, ana? Salomatmisan? Menga xat bormi? Mana. Afsuski faqat onangdan. No, betamiz. Sen meni ona jonimni tanimaysan. Fransiyada eng latofatli ayol meni onam bo'ladi. Lekin uning maktubi noqishga oshiqmayapsan. Bordiyu maktubi unchalik latofatli bo'lmagan. Boshqa ayoldan kelganida bormi? Shulzo xati bizdan yuz o'girib xat o'qishga kirishgan bo'lardi. Xo'sh, nima yangiliklar? Yangilik bitta.
Lekin bırakay yengilik. Amerika uçuşçusu Charles Lindbergh Atlantik okyanusundan uçup otuptu. Sakraj dediler. Kanaka maşinada. Oddiy poşta samolyotida. Bo'lmagan gap. Kim icazat berardi? Poşta samolyotida bunaqangi masofaga uchishga. U parishon xotirlik oqibatida boshqalardan icazat so'rashni unutib qo'yibdi. Xadi berilgan kurs bo'yicha bo'tchining maqsadiga qatnayverish me'dasiga tegib ketgan ekan. Nima qilsam yuragimni yozarkanman deb o'ylabdi-yu. O'zi bilan 3 dona apelsin olib, havoga ko'tarilibdi-yu, Yevropaga kelib tushibdi. Natijada bir kesak bilan 2 qarg'ani uribdi. Ham yuragining chigilini yozibdi, ham don taratibdi. Ana, Amri, pochtachi uchuvchilar mana shunday jasoratlarga qodir. Yigitlar, eh, o'sha yigit uchun ichsak bo'lardi. Ichib bo'psan. Yer kurasida eng chirkan joy oroli qayridiram. Samolyotining yonilg'i bilan seni bo'lsa ovqat bilan ta'minlashadi. Faqat ovqat bilan Antuan. Yigitlar, biz oxirgi marta qachon birga ichgan edik-a? Ha. O'tgan yili kuzda seni Afrikaga kuzatayotganimizda. Biz Barbar Lindberg uchun ichamiz. Shunday yigit uchun ichmaslik yo deganda o'da ketgan odobsizlik bo'ladi. Qanday qilib? Esingni yebsan. Men hozir uchishim kerak. Biz bugun kechqurun ichamiz. Qanday qilib? Shartlashib olaylik. O'rtacha Yevropa vaqti bilan rosa 20 da. Giyomi Tuluzda ichadi, Mermoz Dakarda, men esa Jubida. Shunday qilib birgalikda ichamiz. Mana bu g'oyat dilbar. Eng muhimi qo'noq. Sahroning o'z fazilatlari bor. İçkilikke rucu koy almaysan. Hazır. İki oyunuz iki tamangı uçup gidesiz. Ta... Sağ salamat yerga qo'ndik degan radio xabaringizni olmaguncha ko'nglim taskin topmaydi. Undan keyin uch kunlik sukunat boshlanadi. Ko'nglingni ranjitma, Antuan. Orqangda sahro bo'lmagani bilan ko'z oldingda okean. Henri, ranjish uchun menda vaqt ham yo'q. Ish oshib toshib yotibdi. Do'stlarim, endi sizlarga o'z sirimni ochib qo'yay. Xo'sh, xo'sh. Men kitob yozyapman. Har kim qo'lidan kelgancha o'zini o'tadi. Birov akan ustidan xatlaydi, birov perroq tirlatadi. Yasha Antuan, yasha. Agar qadimgi ritsarlar nasabidan ekanliging rost bo'lsa, o'zingni ko'rsatasan. Buni qalagin, meni kitob yozish qo'lidan keladigan birorta ham tanishim yo'q. Men yozayapman onday. Xo'sh. Lekin bu hali yozish qo'limdan keladigan gap emas. Keyin men ichimdan hech nima to'qiyotganim yo'q. Bu kitob bizni havo yo'limiz. Bizni reislarimiz haqida. Kitobning nomi ham Janubiy pochta yo'li deb ataladi. Bu kitob do'stlarim, tanishlarim haqida. Bir qancha vaqt o'tdi. Uch mushketyor deb yuruvchi uch og'ayni uchuvchini Dora Parijga chaqirtirib olib, ularga g'oyatda mas'ul va og'ir vazifa, ya'ni Janubiy Amerika ustida havo yo'li ochib,
o yerde poşta taşış vazifesini tapşırdı. Saint Exupéry'ni ise aviakampanya Argentina'daki öz filialının direktörü kılıp tayinladı. Şu günü keçkurun bizim Saint X öz mahbubası René ile kahvehane tutuşmuştu. René onu yazıcı Leon Wert ile tanıştırdı. Sizin halinizde durmam, Saint X. Ben Wert'ke kol yazmanızı biliyordum. Nama? René, iltimos kıldım ki sizden. Hiç kimge? Ay mayla. Madem ki eski kadırdan iken sizler, o zaman gelişi alır sizler. Hazır yapın mı isteyiniz? Açıkını açsam, üç uçlar sıraymcının bir yapmaydı. Bunların kanması hem kuru sevlet buluşuyor. Kanmasını hem tanmaz kızlar talt etir bir barışı. Benim ketkenim makkuldur. Oturayım. Yapın mı işte. René beni siz bilen tanıştırmak için bugün neyken de... ...men... ...şörlük kız. Hatta şu yem ammavi psik kasaldan uzun saklap kalmadı diye böyledim. Üçüncülük İngiliz ne? Bazı üstüge yaz uçuluk bilen hem şugullanış İngiliz'e işgenimden ki... ...sizden nefretlene başladım. Bir kelimiz yanında samavi kakas bulgarları da... ...dedim özüm göz. Ben ömrümde 100 bin kol yazma okuyandırmam. Şunun için hem buranın ayıp nersege itibarımın tartışı gayet derecede ömrüme hal iş. Ama sizin kitabınızı okup çıkıp... ...yer talep geçen milce kalkmadım. Men üçün... ...sırasını aitken de yeniden siz bilen tanışı oturuşuna asla haceti yok. Çünkü men... ...goya... ...keçe bütün keçe siz bilen ham sohbet bugün deyman. Abidjan! La Behan? Şampan vinosu. Kop bilen? Spirtli içimliği içmenge asla mümkün emez. Bizge şampan vinosu. Sizge... ...apelsin şerbeti mi? Viski. Şimdi hadisi tüfeyle parkez büzülse büzüle kalsın. Sodali su koşulgen viski mi? Saf viski. Menge hır kop içim güne baskım. Hop böyledim. Kol yazmengizden aşağıya yelti verdim. Doğru mu? Siz kursan böyle yapsız. Lekin o kitabının namını okuş bilen aktı buruşup gitti. O Cenab-ı Poşta yolu digen namlı sahrada muhabbet deyip uzgartırsa boğmaz mı kim deyip sorar. Kol yazmanın mukaddemesi yem, hatıması yem, resmi radyogram mekanlığını kurup, menge, siz beni hana bayran kımakçı mısınız deyip uçkırıp bir. Nahut günü kudrol mu gelmişsiniz? Kitabınız basılaydı. Lekin ertesi günü ertelen maşhur yazıcı bulup uyganamam deyip, umid kımayın. Kitablarını neyinki yazabilir, şunun dek okuyabilişem gerek. Bizning telba zamanımızda kitabını okuşmaydı. Belki izzetle yemleme yetişer. Sizin kitabınızın yutup hazım kılış kıyın. Çünkü fıskı fücur yetişmeydi öyle. Biz halayotunu beyfahım kellelerge sizin gibi kırmakçımız. Lekin dastan çıkar mıken biz, ayet olmayman. Zira yavvaylik, nihayette tez rivojlanyapti. Marhamat. Rahmat. Anton. Sizin kitabınız için. Bolguğusu kitablarınız için. Rahmat. Siz derhal yenge eser yazışı oturuşunuz gerek. Aks halde sizin unutuyu barışadı. Hammasını başkattan başlaşkı doğru geledi. Aviyatse bilen vidalaşınızı doğru geledi elbette. Afsus ki biz uyanış devrede yaşatkenimiz yok. Bizning devrimizde iki hudagı sığını bulmayın. Geceresiler, ben
redaksiyaga borishim kerak. Ertaga ertalab shartnomaga imzo chekkanini nashriyotga kiring. Xayr. Xayr. Uyg'onish davrini. Ikki xudoga sig'inish mumkin emasligini. Bugun men Doraga Janubiy Amerika borishga rozilik bergan edim. Ertaga unga shartnomani ko'z-ko'z qilasiz-da, toshingizni tering deb aytasiz. Bu siz o'ylagancha oson emas. Halani. Agar yuragingiz dov bermayotgan bo'lsa, bu ishni menga topshiring. Men buni jon-jon deb bajaraman. Men Dorani ko'pdan beri yomon ko'rib qo'yganman. U bizni bir-birimizdan judo qildi. Agarda shu kasofat uchishlar bo'lmaganda, qanchadan qancha kitoblar yozgan bo'lardik. Agar shu kasofat uchishlar bo'lmaganda, men hech qanday kitob yozmagan bo'lardim. Men sizni adabiyot dargohiga olib kirish uchun ozmuncha kuch sarflamadim. Mana nihoyat urinishlarimiz samarasini ko'rgan paytimizda, sizni adib deb tan olishgan paytda, siz bularni hammasini shamolga sovurmoqchisiz. Rana, bir kun kelib, albatta sizni ko'nglingizni topaman. Men hammani dog'da qoldirib laqillataman. Uchuvchilar orasida eng yaxshi yozuvchi, yozuvchilar orasida eng yaxshi uchuvchi bo'laman. Ehtimol meni laqillatarsiz. Lekin adabiyot, Antuan, jiddiy xonim, uni laqillata olmaysiz. U bilan ahyon-ahyonda shug'ullanish mumkin emas. U odamni butunlay qamrab oladi. Yo'yinki sirtga chiqarib tashlaydi. Adabiyot jiddiy xom. Men sizga Buenos Airesdan telefon qilaman. Sizni Argentinaga taklif qilaman. Telefon qilishni hojati yo'q. Men bormayman. Menga qo'ng'iroq ham qilmang. Xat ham yozmang. Men bu siyrak uchrashuvlardan charchadim. Bu uchrashuvlarda dard, alam haddan ziyod serob. Shodlik esa nihoyatda kam. Men sizni kuzatgani chiqaman. Biz bu safar butkul vidolashamiz. Aviakompaniya filiali kontorasi. Filial direktori Saint-Exupéry hozirgina telefonda Dora bilan gaplashdi. Xonaga
sahip Cemal bir civan kredi. Siz direktör müsünüz? Ha, hizmet. Ben Avrupa'ya göçmek için. Biz hazır poşta yolunu takamlaştır yapmaz. Hazırca pasajırlar taşımayız. Biraz kütüşünüzde doğru gelir. Kaçan geçe? Hala anak bir müddetine hiç çıkayım. Muntazam reis açılgeç, biz gazetelerde ilan kılamız. Ben birinci reis bile uçuşunu haklayım ben. Birinci reis bile. Beni yazıp koyayım. Bunday hallerde, ayollar erkeklerle navbat verişler lazım. Yazıp koyayım. Akiyen ustan çingizge eriniz ruhsat veredim. Menge hiç kim hoca inemez. Eriniz yok mu? Ersiz civan için siz haddan ziyad güzelsiz. Ben beva mı? Eriniz uçucu mu da? Jurnalist edin. Aviyakampanyanız pasajırlarının karındaş ruhları bile hem kızıkarken mi? Beni geçireyim. Familiyanız? Consuelo Sunsin. Consuelo Sunsin. Telefonunuz? 218-74. 218-74. Familiyanız gazetede basılıp çıksa etiraz bildirmeysiz mi? Ben reklama kılıçlarına muhtacım asma. Bu bizge gerek. Ayol kişi ki akiyan ustan uçuşki cürat etken eken turgan gap ki unga kançadan kançı erkekler ergeşeden. Tasavvur kılıyapsız mı? Aynısı sizdeki sahip Cemal ayol ki. Bu ham benimce sizne hizmet burçingizi yıkırmasa gerek. Asla. Men müşteriler bilen iltifatlı buluşke mecbur ben. Ey Xudo, hamma erkekler bir xili. Güzel ayol buluş kıyın mı? Avrupa'da kıyınadı. Bu yerde takat kılıp bulmaydı. Kirin. Halal vermedin mi? Yok, biz gepleşip olduk. Konsuelo, reisler malum buluşu bilen, ben sizge telefon kılaman. Uçuşu Maris Doras, nektarınızı kendi. Salam. Kollega. Ben hazır günü emekiniz bilen gepleşken adam. Yakşı yetip geldiniz mi? Benim vücudum dengiz tolkunuya maslaşı almasıyken. Ben palubada kutu bir kap buğdayda çözülüp yattım. Yanımdan otken pasajırlar menge cirkenç bilen karıştı. Doğru. Parahotki çüşken uçuşu ayençli manzara kespeted. Şimdi biz okeanısından uçup utadiyan bolamız. Fakat uçup utadiyan bolamız. Parahotlarda ise Avrupa'ya fakat keksa hanımlar süzüşediyan bolışadı. Men kaçan işe kırışım mümkün? Şaşırmayın. Siz dam alışıngiz, iklimge maslaşıngiz gerek. Men maslaşıp buldum. Meni mermoz grupası bir barayım. Akiyan sizden uçingiz kepti de. Nima? Giyomenin işini asan de böyleysiz mi? Çengelzarlar, tağlar ham hile ciddi inerse. Giyomi grupası gibi bulsayam... Mayla, razı mı? Lekin mermoz yakşı bulardı. Saint Exupéry'nin grupası sizge yok muydu mu? Avval biraz kantorda işleşinge sakıda ama ikinci sizge aitmaktı da. Yok. Bu kongulsuz suhbatını o menge havala kıldı. Siz rajisengiz ham aitaman endi. Menim mavunum bulasız. Sizni g'oyatda hurmat qilaman. Sizni juda ajoyib uchuvchi deb atashadi. Jon deb mavuningiz bo'lardim, lekin kantorada emas. Men uchishni istayman. Men ham. Lekin siz bilan biz hozircha kantorada xizmat qilishimizga to'g'ri keladi. Garchi bu g'oyatda zo'rli ish bo'lsa-da. Oradan bir qancha vaqt o'tdi. Bir kuni sen Exupéry onasini telefonga chaqirtirdi. Mana Saint-Ex Buenos Aires'te o'z kabinetida o'tirib, Mariya esa Parijda turib,
telefon orqali gaplasha boshladilar. Tonio. Tonio, eshityapsanmi? Tonio. Agar qichqirmasangiz, yaxshiroq eshitaman. Nega buncha qattiq baqirasiz? Baqirmang, voy. Axir sen juda ham uzoqdasan. Voyya, yer yuzi biz bir vaqtlar tasavvur qilganchalik katta emas. Tinchlaning, oyijon, tinchlaning. Tonio. Havo qalay sizlarda? Ajoyib tong. Qanaqa tong? Oqshom. Masmisan nima bora? Oyya, men axir boshqa yarim chardaman-ku. Ko'rdingmi? Qanchalik yiroqdasan. Ha. Gapiravering. Gapiravering, oyijon. Sizni juda ham sog'inganman. İşlerin joyidami o'zi? Menga sizni bo'yiniz ayirish chaqiryapti deb aytishganda yuragim orqaga tortib ketdi. Tonio, nima bo'ldi senga? Hech nima bo'lgani yo'q. Aytarli. Tonio, men aytayotganim yo'qmi? Ovozi juda quvnoq. Ha, darvoqa. Men bir qarorga kelib qo'ydim. Tonio, sen uylanishing kerak. Men ham aynan shu qarorga keldim. Keldim-u uylanib oldim. Tonio, sen bilan jiddi gaplashyapman. Men ham. Men uylandim, uylandim, oyijon. Yo'q, yo'q, yo'q. Sen chindan emassan. Kayfing tarqaganda telefon qilarsan. Oyijon, gapim jiddi. Men uylandim. Sizni telefonga chaqirganimdan ham maqsad shu. Menga oq fotiha berib, tabriklang. Oyijon. Oya, gapimni eshityapsizmi? Eshityapman. Nazarimda bizni uzib qo'yishganday tuyuldi. Nega axir indamayapsiz? Men telefonda oq fotiha berishni bilmayman. Hech bo'lmasa tabriklang. Sabr qil, Tonio. O'zimga kelib olay. Bu men uchun mutlaqo kutilmagan hol. Biz uchun bu kutilmagan hol. Xotinim konsulla. Mana yonimda turibdi. O'tiribdan qo'limdan yurib olayapti. O'g'lingizga shoshilinch ravishda tegib olganimga achchig'ingiz chiqmayaptimi? Lekin ilojimiz qancha? Biz bir-birimizni juda tez sevib qoldik. Balki bu xudoning irodasidir. Axir bizning sevgimiz osmonda vujudga keldi-da. Yo'q. Siz baribir hazil qilyapsiz. Argentinada bunaqa hazilkashlar seropmi? Oddiychib aytaman sizga. Bu sof haqiqat. Hammasi osmonda boshlandi. Syntex meni bo'yimiz ayrisini havoda tomosha qildirmoqchi bo'ldi. Bunaqa uchuvchini sevmay bo'ladimi? Siz uni samolyotni boshqarishni ko'rsangiz edi. Oyi, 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 sizga yoqdimi Gonsalo? Ovozi chiroyli ekan. O'zi undan ham chiroyli. Seni u eng yaxshi uchuvchi sifatida sevib qolibdi. Sen uni eng yaxshi passajir sifatida sevib qoldingmi? Gonsalo sizga albatta yoqadi. Bir oydan keyin oyi. Biz Yevropaga passajir havo yo'lini ochamiz. Shunda birinchi reys bilan sizni oldingizga o'zimiz jo'naymiz. Havodan Mikov sayohati. Qanday gash? Oya, borganimdan keyin sizni samolyotda uchiraman. Qanaqa uchuvchiligimni o'shanda ko'rasiz. Men shunda ham ishonaman. Oldinda Rene turibdi. U bilan gaplasha olasanmi? Rene? Parijda Mariya telefon butkasiga Reneni chaqiradi. Ana shu payt kabinetga Sent Exoldiga Moris Dora kiradi. Va Giomedan radiogramma olganini, uning majburan qo'nish uchun pasayotgani va endi u bilan aloqa uzilib qolganini aytib, Sent Exni chekka chaqiradi. Sent Ex qo'lidagi trubkani xotini Konsuelaga tutqazib, o'zi Moris Dora oldiga yaqinlashadi. Ular qanday qilib Giomini qutqarish haqida maslahatlashayotganda, Parijda Rene telefon orqali gapira boshlaydi. Alo, Antuan. Alo, Antuan. Antuan hozir keladi. Mana unga trubkan kerakman. Alo. Yaxshimisiz, Rene? Sekretaringiz juda ham hayosiz ekan. Sigareta olib kelgan yuborayotgani yo'qmisiz? Sizni Antuan deb atashga unga o'zingiz ijozat berganmisiz? Yo bu uni o'z tashabbusimi?
Hatunum. Nima? Rene, hozir siz bilan gaplasha olmayman. Yaqin kunlarda sizga o'zim telefon qilaman. Gapimni eshityapsizmi? Eshityapman. Alvida. Consuelo, meni tushim kerak. Shu onning o'zida. O'rtog'im mushkul ahvolga tushibdi. Seni yubormayman. Men uchishim shart. Xatarlimi bu? Meni o'ylasang-chi. Bir marta til qolganim kammi? Tinchlan, tinchlan, Consuelo. Men darroq aytaman. Men senga bu yerda duo yozib qo'ydim. Bu hazil albatta. Lekin agar unga astoydil ixlos qo'ysang, oxiri baxayr bo'ladi. Svela stolda yotgan qog'ozni olib o'qiydi. Tangirim, sizga judayam malol kelmoqchi emasman. Faqat bir narsani iltijo qilaman. İloyo erimni o'z panohingizda asrang. U siz men yetimcha bo'lib qolaman. Lekin agar sizga biz darkor bo'lib qolgudek bo'lsak, shunday qilingki, erim mendan oldin o'lsin. Zero uning uchun men siz yashash, men uchun u siz yashashdan ham mushkulroqdir. Parvardigor, xonadonimiz va oilamizni o'z panohingizda asrang. Antuan. Saint Exupéry Guillaume'ni 4 kecha-yu kunduz mijja qoqmay qidirdi. Va nihoyat uni topib, lazaretga yotqizdi. Mana, u o'z kontorasida xotini bilan suhbatlashib o'tiribdi. Anrini ahvoli og'irmi? O'limniki dog'da qoldiribdimi? Ahvoli og'ir bo'lishi mumkin emas. Shunday dardisar ahvoldan keyin optimist bo'lib ketarkansan. Har bir kun uchun quvonasan. Chunki u kun ko'rish nasib qilmasligi ham mumkin. Umuman Consuelo, eng og'ir kunlar o'tib ketdi. Yaqinda biz Buenos-Aires va Parij o'rtasida passajir samolyotlari uchun havo yo'li ochamiz. Keyin sen bilan Yevropaga uchamiz. Men Parijni juda ham sog'indim. Birinchi samolyotni sen haydaysan? Albatta. Albatta, Consuelo. Bizni jurnalistlar kutib olishadi. Faqat jurnalistlar emas. Biz samolyotdan qo'l ushlashib tushamiz. Suratlarimizni kechki gazetalarda bosib chiqarishadi. Biz xiyobonda sayr qilgani chiqamiz. O'tgan ketganlar bizni tanishib, orqamizdan ergashishadi. Aerodromdan to'g'ri San Rafaelga jo'nasak yaxshi bo'lardi. Oyimni oldiga. Bolaligimda yurgan xiyobonda tentiragim kelyapti. Sen juda yumshoq ko'ngilmisan deyman. Doim yangi-yangi hislatlaringni ochyapman. Ko'nglingni to'xtat. O'z xotiralarim bilan joningga tegmoqchi emasman. Men yozgan o'tiraman. Shu o'tgan uyqusiz tunlarda seni kitobingni o'qidim.
Kechirasan u. Kitobim menga zerikarli bo'lib tuyuldi. Undan keyin men hamma narsani yaxshilik bilan tugashini yaxshi ko'raman. Yangi yozayotgan kitobingni oxir baxtli bo'ladimi? Bilmayman. Parijda yashagim kelyapti. Kimni ko'proq yaxshi ko'rasan? Oyingnimi? Meni? Köyünlerine. Demek ayını köprak yakışık olarken sen. O ayağını men keçirişim mümkün. Sen için. Lekin koyan hamma ayağlarına ahvalige vay. Ayağlardan tanışların köp mü? Savalin galatı. Saval de ki saval. Bo'yningga osilgan son sanoqsiz qizlarni tasavvur qilyapman. Mendaqa naynovni bo'yniga osilish oson bo'pti-da. Bunaqa ish tufayli qizlar oyoq uchida turishdan ham qaytmaydi. Hattoki sakrab osilib olish ham mumkin. Hech qisi yo'q. O'sha mashqalaringni hammasini o'zim daf qilaman. Axir neni erkaklarni pattasini qo'liga tutqazganman. Umuman baxtim bor ekan. Duch kelgan erkakka tegishim mumkin edi. Chunki men sirayam yolg'iz yashay olmayman. Kirib damini ol. Parij bilan gaplashaman-da, keyin men ham kiraman. Ayol kishi bilan gaplashasanmi? Konsul. Bo'lmasa nega meni chiqarib yuboryapsan? O'rinaymi? Men hech qayoqqa chiqmayman. Biz bir-birimizning fe'limizda yangi hislatlar kashf etyapmiz. Darvoqa, buning hech ajablanadigan yeri yo'q. Eshitaman. Salom, Santex. Hushiga keldi. Mermoz Parijga yetib bordimi? Mermozning ishi doim besh. U menga hamma gapni aytib berdi. Sizni yaqrosa bo'ladiganingiz bo'pti. Parvo qilmaydi o'ra. Telefon qilganingiz yaxshi bo'ldi. O'zim sizga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lib turdim. O'rtoqlarim kechani kecha kunduzni kunduz demay ishlayotgan bir paytda men kontorada ortib o'tira olmayman. Men ham ular bilan birga uchaman. Meni ma'muriy ishdan bo'shatishingizni so'rayman. O'tinib so'rayman sizdan. Qarorim qat'iy. Menda o'tirishni hojati yo'q. Siz bo'shatildingiz. Ha? Meni bo'shatishga haqqingiz yo'q. Aybim nima? Hech qanday aybingiz yo'q. Meni ham hech qanday aybim yo'q. Lekin men ham bo'shatildim. Avia kompaniyamiz qasod bo'ldi. Hamma bilan mukammal hisob-kitob qilib Fransiyaga qayting. Shunday gapni xotirjamlik bilan gapiryapsizmi? Mening o'rtoqlarim hamma topshirilgan ishlarni amalga oshirishdi. Ular okeanusdan xatlab o'tishdi. Ular Kordilyera dalalarida uchishyapti. Endilikda ular qorong'u tunni, okeanni, tog'larni, junglini zabt etgan paytda Fransiyaning buyuk ishlarga qodir ekanligini isbotlashganda siz loqaydlik bilan hamma uy-uyiga qaytsin deyapsizmi? Gapni hayajon bilan aytganimda nima o'zgarardi? Dora, o'sha avia kompaniyangizga tushuntiring. Biz havo yo'lovchi sharafasida turibmiz. Biz Janubiy Amerikani ochdik. Siz bo'lsangiz uni yopmoqchisiz. Tinchlaning, Santekas, tinchlaning. Nima keragi bor shuncha gapni? Agar ertaga yo hammani ishdan bo'shatmasangiz, unda siz bilan qarzdorlar turmasida uchrashamiz. Dora. Bizning St. X
yana Parijda. À Paris, quand un amour fleurit, ça fait pendant des semaines deux cœurs qui se sourient, tous à part ceux qu'ils s'aiment à Paris. Au printemps, sur les toits les chiens. Endi u mashhur yozuvchi, muxlislari behisob. Bir kun shilqim repertuarlardan o'zini olib qochib, abstrakt san'at ko'rgazmasining huvullagan zallarida tentib yurganda eski qadrdon adabiyotchi Leon Vert bilan uchrashib qoldi. Tungi parvoz asaringiz haqida gazetalar shov-shuv ko'tarishyapti. Xo'sh, nima yetmayapti sizga? Nobel mukofotimi? Vert. Bir vaqtlar men kim bo'lsam ekan? Uchuvchimi yo yozuvchimi deb taraddudlangan edim. Endi men na uchuvchiman, na yozuvchiman. Mayna ochirini qo'ying, Antvan. Yangi kitob yozishga kirishing. Nima haqda? Sizga bir sirni aytaman. Lekin matbuotda og'zingizdan gullab qo'ymaysiz. Men axir yozuvchi emasman. Havaskorman. Ichimdan to'kishni bilmayman. Kitob yozishdan oldin o'sha voqeani o'z boshimdan kechirishim kerak. Xo'sh, kimga qizig'i bor meni hozirgi hayotimni? Rost. Miyamda hozir bir g'oya tug'ilgan. Gollivud uchun ssenariy yozib bitirgandan keyin o'sha kitobni yozishga kirishaman. Katta pul ishlab topishdan ko'ra oz pul bilan yashash osonroq emasmi? Gap menda emas. Konsuelada. U hayotida ro'shnolik ko'rmagan. Yoshligi qashshoqlikda o'tgan. Eridan barvaqt tul qoldi. U menga tekkanida katta pul topardi. U pulni orqonga qaramay sarflashga odatlanib qoldi. Endi uni ranjitgim kelmaydi. Antuan, axir Gollivud sizni nobud qiladi. Uni botqog'iga botmasdan tezroq qochib qoling. Gollivuddan boshqa kim pul beradi menga? Xohlagan redaksiyangiz. Hattoki mening xasis sohibiman. Unga yoqadimi kitoblarim? Kitoblaringizni o'qishga ishonmayman. Lekin u Saint Exupéry dik daromadli ishga jon-jon deb pul qo'yadi. Bu nom gazetaning tirajini oshiradi. Sizga esa dunyoda nimalar bo'layotganini ko'rish foydali. Men janob Vert butun planetani uchib chiqdim. Uchayotgansiz. Siz yer yuzida yurishingiz ham kerak. Bu qiziq bo'lishi mumkin. Qayoqqa borsam ekan? Sizni o'rningizda bo'lganimda Rossiyaga borardim. G'oyat muammo mamlakat. O haqda hech nima bilmayman. Hammamiz ham shu. Shuning uchun ham yana ham qiziqarliroq bo'lardi Rossiya. Noma'lum mamlakatga yana til bilmay borish qanday bo'lar ekan? Til bilish borasida siz uchun hamma mamlakat ham muammo. Yalqov. Yalqov emasman. Ovsarman. Vert. Siz meni ko'ndirdingiz. Shunday mas'uliyatli qadam qo'yish oldidan bir parhezni buzmaymizmi? Vakt.
Şunday kılıp bizim kahramanımız Rossiya'ya sefer kıldı. Bu muamma memlekette o hayratomuz vakilerinin şahidi buldu. Bu yerde o Vasiliy Shubin degen dost arttırdı. Bu payda Sovet halkı astoydil bel bağlap birinci 5 yıllık devlet planını müddetten aldın bacarışka kılıçkandı. X, Rossiya'dan zor taassurotlar bilan qaytdi va darhol u yerda ko'rgan kechirganlari haqida o'chirk yozdi. O'chirk bosilib chiqdi. Biroq bugun uning ko'ngli qash. Shu boisdan uyda o'tira olmay ko'chaga chiqib ketdi. Eng yaqin do'sti En xonimga telefon qilib, uni qahvaxonaga taklif qildi. Nima gapsan, Tex? Bir nimadan xafamisiz? Bugungi gazetalarni o'qimadingizmi? Jan Mermoz halok bo'ldi. Nima u mashhur uchuvchimidi? Eng mashhur. Mening eski qadrdonim. Unda keyin menga telefon qildingiz. Siz balki dafn marosimiga hozirlik ko'rishingiz kerakdir. Nimasini dafn etamiz? U okeanustan uchib borayotganda halok bo'pti. Alvido Mermoz. Albatta. Biz u bilan shimoliy qutbga uchishni orzu qilgan edik. Men yolg'iz o'tira olmadimda sizga telefon qildim. Konsuela qayoqqa ketgan? U hech qayoqqa ketgan emas. Kimdir yolg'izlikdan qo'rqsangiz uylanmayın degan edi ya. Men sizni bu yerga kayfiyatingizni biz uchun chaqirdim. Bu xudbinlik. Mening oldimda o'zingizga oroyish berib nima qilasiz? Biz oshiq mashhurlar emasmiz-ku. Moskva haqidagi o'chirkingizni o'qidim. Bilasizmi, yozganlaringiz men uchun juda qiziq tuyuldi. Attang. Attang. Siz u yerdagi konsertni eshitmadingiz-da? Ruslar yaxshi muzikachi. Men eshitgan muzikachilar unchalik emas edi. Havaskorlar orkestri. Lekin unaqa tinglovchilarni hech qayerda uchratmaganman. Katta konsert odamlarga liq to'lgan. Muzikani tsexda chalishadi. Ularda hali klublar yo'q. 5 yillik. Tomoshabinlar moy yuqi jamoqar kiygan xorg'in kishilar. Ular o'z smenalarida ishlab chiqib, yana shambalikda qatnashgan. Ana undan keyin konsert. Ular muzikani oyoqda tikka turib tinglashadi. Bu haqda kitob yozish kerak. Gazeta o'qimaydiganlar uchunmi? Kim uni bosib chiqaradi? Leon Wert menga redaksiyaga kelgan 200 ta haqorat to'la maktub berdi. Meni g'irt yolg'onchi deb atashibdi. Kommunistlarga sotilgan deb yozishibdi. Men
odamlarning buyuk birodarligi haqida kitob yozgim keladi. Odamlarga ularning bir uyda, bir planetada yashayotganini, biz hammamiz bir kemani passajirlari, binobarin jonimiz ham bir ekanligini eslatib qo'ygim keladi. Kitobning nomi ham insoniyat sayyorasi deb ataladi. Kitobning butun hammasi miyamda, lekin uni o'tirib yozish qoldi. Gollivud uchun ssenariyni yozib bitirishim bilan shu insoniyat sayyorasini yozishga kirishaman. Har bir ssenariy sizga kitob yozish uchun emas. Yana yangi ssenariy yozish uchun imkon tug'diradi. Axir qachon o'sha Gollivudni tark etasiz? Menga ko'p narsa kerak emas. Bir pachka sigareta bilan bir to'p qog'oz bo'lsa kifoya. Lekin Consuelo, siz odamlarning buyuk birodarligi haqida kitob yozmoqchisiz. Ammo bir oila odamlari bir-birlarini tushuna olmayapsizlar. Kechiring. Kechiring, turmushimizga aralashganim uchun. Xo'p, mayli. Men ketishim kerak. Afsuski, ketishim kerak. Darova? Yesiz. Biz ertadan keyin uchrashamiz. Yo'q. Biz uchrasha olmaymiz. Ertadan keyin men Ispaniyada bo'laman. Ispaniya ustidan ko'p marta uchib o'tganman. Endi uni yerdan ham o'z oyog'im bilan yurib ko'rmoqchiman. Siz meni juda ham osar deb hisoblamang. Garchi men gazeta o'qimasam ham, hozir odamlarning Ispaniyaga buqa jangini tomosha qilgani ketishmayotganini bilaman. Nima? Niyatimdan qaytara boshlaysizmi hozir? Nima? Birinchidan siz baribir so'zga kirmaysiz. Undan keyin men sizni ozgina bo'lsa ham bilaman. Sizning o'rningizda bo'lganimdan men ham Ispaniyaga jo'nagan bo'lardim. Mana shuning uchun ham sizni juda ham yaxshi ko'raman. Gapimni aynan tushunmang. Bu ikki so'zning juda ko'p talqinlari bor. Sizdan faqat bir narsani iltimos qilaman. Jangning eng qizg'in yeriga boshingizni tiqmang. Siz ajoyib ayolsiz. Siz bilan erkak bilan gaplashgandek gaplashsa bo'ladi. Shuning uchun ham sizni sevaman. So'zimni aynan tushunishingiz mumkin. Esingizni yig'ing. Esingizni yig'ing. Siz Consuelo'ni sevasiz. Biz Consuelo bilan bir-birimizni sevishga ulgurmagandik. Vaqt ziqida. Juda tez ko'ngil qo'yishib turmush qurdik. Undan keyin ham sevishga vaqt bo'lmadi. Biz u bilan kamdan-kam ko'rishamiz hayotimiz uchrashuv va judolikdan iborat. Men Consuelo'ni hech qachon tashlamayman. U mensiz xarob bo'ladi. Biz juda kech uchrashdik. ...1936 yıl. Saint X, İspanya'da respublikacılar tarafta turup jang kıldı. Ve aynı paytta harbi muhbir oldu. Biroq bu anglaşılmovchilik tufayli otilib ketishga sal qolganda Moskvalik do'sti uchuvchi Vasiliy Shubin uni o'limdan qutqarib qoldi. Oradan yana 1-2 yil vaqt o'tdi. Bir kun kechqurun eski qadrdonlar Saint X, Guillaume va Maurice Dora Paris qahvaxonalaridan birida uchrashdi. Men mehmon qilaman. Maishat qilish uchun asosim bor. Qo'ysangchi.
Ne var Antuan? Seni orden bilen mükafatlaştı mı diyeyim ana? Yok. Tohta. Tohta. Balant'tan geliver. Benim kitabımı yuvamız. Sonra onu basmadan çıkanı gençip oldu. Lekin senlerini kıdırı topşu asanıymaz da. Dünyanın her tabanı tarkam tarkam geçen senler. Sent X portfeliden iki de kitap alıp ularga imza çekedi de Giyomi bilen doğruya takdim etedi. Rahmat. İnsaniyet sayyarası. Qoyil. İcadini Janubiy poşta yolu bilen kamtarona boşlagan edin. Endi bo'lsa mana insoniyat sayyorasi bilan tugatibsan. Yo'q. Yo'q. Butun olam bilan tugataman. U yoqni baraqla. Qo'y sen, Jantuan. Men qravatxonada emas, qavoqxonada o'tiribman. Moris, iltimos. Yana bir barra ochkin. Men uchun Anri Giyomi, ushbu kitobni senga bag'ishlayman. Menga? Antuan. Lekin kitobni mashhur kishilarga bag'ishlash kerak. Insoniyat sayyorasi uchun ichamiz. Yo'q. Yo'q. Men sizlar uchun ichishni taklif qilaman. Yo'q. Bo'lmaydi. Sekinlanding. Buna kitoblarni yozish juda jo'n ish. Faqat yaxshi do'stlar orttirib, ular haqida boshdan hikoya qilsang, kitob chiqaveradi. Sizlar uchun ichamiz. Sizlar bo'lmaganingizda bu kitob ham bo'lmasdi. Men sen uchun jamalandim. Eski qadrdonim. Sen uchun Moris. Biz keyroq tanishgan bo'lsak ham, ko'pincha mushkulni birga boshimizdan kechirganmiz. Men sen uchun ichaman. Marhum do'stim Mermos. Kitobimni qabring ustiga qo'yilgan gulchambar sifatida qabul et. Do'stlar sukut qo'ynida qadah ko'taradilar. Shu payt ular yaqinidan En xonim o'tadi. U o'tib keta turib, sen X'ga sezlar sezilmas bosh egadi. Do'stlar, men Anu xonimni stolimizga taklif qilaman. Qarshimasmisizlar? Nimalar deyapsan Antuan? Xonimlarga faqat xotinlarimiz qarshi chiqadi. Sentex qo'shni stolga yaqinlashib, En xonim bilan gaplashdi. So'ng yana ulfatlar yoniga qaytdi. Kechiringlar do'stlarim. U xonim sizlar bilan tanisha olmas ekan. Xafa bo'ldinglar. Shunga ham xafa bo'lsak, qanaqa do'stligimiz qoldi? Meni kechiringlar. Lekin yana ichlaringni so'rayman. Meni kechiringlar. Men ertaga bar vaqt ichishim kerak. Men ham boray. Xotinim qittay ortiqcha ichganimni ham xush ko'rmaydi. Borib insoniyat sayyorasini o'qiyman. Qani Men haqimda nimalar to'xtib chiqargan ekansan? Kayfiyatingizni buzdim. Yo'q, yo'q, xafa bo'lma Antuan. Keyingi safar ichamiz. Xonimlar kelib ketishaveradi, lekin do'stlar qoladi. Xayr. Ulfatchiligingizni buzdimmi?
Açığını etsem, sizni dostlarım bilen tanıştıramaganimdan xafa bo'ldim. Shundoq ham biz to'g'rimizda juda ko'p mushmushlar yuribdi. Biz vidolashishimiz kerak. Bu mumkin emas. Bu zarur. Zarur. Men o'zim o'ylayotganim yo'q. Siz tinch bo'lishingiz kerak. Siz hali odamlarga juda ko'p gaplar aytmoqingiz lozim. Men siz bilan vidolashgani keldim. Balki bu to'g'rida telefon orqali gapirgan ma'qulmidi? Men siz bilan bundan buyon ora-chora ko'rish olmayman. Shuningdek, siz bilan xufyona oshiq-moshiq ham bo'la olmayman. Chunki men sizni juda yaxshi ko'raman. Aynı paytda biz mavjud vaziyatni o'zgartirishga ham qodir emasmiz. Erim meni jon dilidan sevadi. Men uni tashlab ketishga ojizman. Keyin siz ham, siz o'zingiz ham hech qachon konsulyalarni tashlamayman deb aytgan edingiz menga. U meni tashlab ketdi. Shu yo'singda vidolashishdi. Ammo ertasiga ertalab eshitaman. Yaxshimisiz? Qanaqasiga yaxshi bo'lay. Kechagi oqshomni unutdim. Sizga aytgan gaplarimni ham. Men kechasi bilan mujja qoqmadim. Erim bilan gaplashishga qaror qildim. Sizsiz yaşalmasligimni unga aytaman. Biz uchrashimiz kerak. Kechqurun uchrashamiz. Kechqurun? Yo'q. Men darhol ko'rishim kerak sizni. Hoziroq. Hozir menga zarur ishim bor. Nahotki bizning uchrashuvimizdan ham muhimroq ish bo'lsa. Men gapingizga tushuna olmayman. Ha. Darvoqa gazeta o'qimaysiz-a? Siz baxtli odamsiz. Urush boshlanib ketganidan xabaringiz ham yo'q. Nima? Yana harbiy formada. U Dora kabinetiga kirib keladi. Salom Dora. Salom. Dunyoning ishlari charpalay ekan. Oradan rosa 12 yil o'tganda men yana ishga yollangan huzuringizga keldim. Harbiy havo kuchlari boshqarmasi uchun serg'ayrat, tashabbuskor xodimlar kerak. Siz menga ma'lum bo'lasiz. Dora. Blankni isrof qilmang. Bir marta meni kontoraga ishga tiqib qo'yishga muvaffaq bo'ldingiz, endi ovora bo'lasiz. Mening o'rnim harakatdagi armiyada. Siz harbiy xizmatga noloyiqsiz. Komissiya meni loyiq deb topdi. Meditsina komissiyasini ham oxiri ko'ndiribsiz-da. Siz faqat ayollarni emas, erkaklarni ham o'zingizga rom qilishga qodir ekansiz. Ammo meni laqnat olmaysiz. Oling, spravkangiz. Shoshmang, Dora. Bu rasmiy hujjat. Siz uni e'tirof etishingiz shart. Santex. Siz uchishga noloyiqsiz. Sizni necha martalab remont qilishganini men bilaman axir.
Lekin bundan ham katta nuqsoningiz sizning mashhurligingiz. Biz sizni hayotingizni tahlikaga qo'yishga jur'at eta olmaymiz. Agar oxirgi kitobingiz bo'lmaganda ham sizni frontga yuborgan bo'lishim mumkin edi. Lekin insoniyat sayyorasini butun yer kurrasi kishilari o'qiyotgan bir paytda o'qishdan nima naf chiqdi? Biz hammamiz bir kema passajirlari ekanligimiz haqida o'qib chiqishib, bir-birlariga tashlanishdi. Urushdan oldin chiqqan bu kitobni unuting endi, Dora. U eskirgan. Bir necha kun buram. Men siz yozishingiz kerak bo'lgan boshqa kitoblar haqida o'ylashim kerak. Boshqarmangizda xizmat qilishni istamayman. Men kabinetda o'tirib emas. Osmonda jang qilmoqchiman. Sizni o'zimga mavon qilib tayinlashim mumkin edi. Lekin qaysar fe'lingizni yaxshi bilaman. Meni qonimga tashna qilib yuborasiz, to maqsadingizga yetmaguningizcha. To'lozaga jo'naysiz. To'lozaga? Xuddi 20 yil burun bo'lganday. Yo xudoyo, tavba. Hayot naqadar qashshoq sujetga. Qaysi qismga? Uchuvchilar maktabiga. Uchuvchilarga saboq berasiz. Baribir meni qariyalar safiga tiqmoqchi bo'libsiz-da. Xontama bo'lmang. Men faqat harakatdagi armiyada xizmat qilaman. Kapitan! Siz ertaga Tuluzaga jo'nashingiz va darhol o'z vazifangizni bajarishga kirishingiz lozim. Ketishingiz mumkin. Meni harbiy sudga topshirishingiz mumkin. Bir Tuluzaga bormayman. Men Musaffo osmonda sayr qilishni istayman. Men jang qilaman. Oxir o'zingiz aytgan edingiz-ku, pulemetchi emas, uchuvchiman deb. Bu gapni men tinchlik davrida aytgan edim. Men urushni juda ham yomon ko'raman. Lekin ko'p qatori men ham tinchlik uchun jang qilmog'im lozim. Bizda iste'dodli kishilar oshib toshayotgani yo'qki, ularni o'tga cho'qqa uraversak. Siz o'limdan ko'ra afzalroq narsaga loyiqsiz. Ehtimol. Lekin xavf-xatardan qochish o'rtoqlarimga nisbatan hurmatsizlik bo'lardi. Hali esimda. Bolaligimda bizning Provansda yong'in bo'lgan edi. Katta-yu kichik hamma chelak belkurak ko'tarib chiqishgan edi. Tushunyapsizmi, Dora? Hamma binobarin odamlarni og'li va past navlarga ajratish o'ta ketgan razolatdir. Sizni frontga jo'nataman. Lekin shu qilmishim uchun o'zimni hech qachon tushunyapsizmi, Antuan, hech qachon kechira olmayman. Saint X avvaliga Fransiya ustida havoda jang qildi. Ammo Fransiya fashistlar tomonidan bosib olingach, uning do'stlari En xonim va Leon Vert unga Amerikaga jo'nashdi va o'sha yerda turib fashistlarga qarshi o'z asarlari bilan kurashishni maslahat berishdi. Garchi Saint X bu maslahatga ko'ngan bo'lsa ham, jonajon vatanning fashizm tomonidan toptalishiga uzoq chiday olmadi. Va Fransiya uchun jangni davom ettirish maqsadida Jazoirga jo'nadi. En xonim ham Fransiyadan shu yerga yetib keldi. Deyarli hech nima deganing yo'q. Uning ahvoli juda og'ir. Ochlikda, sovuq qotib kun kechiryapti.
Lekin charchash bilmay ishlab yotibdi. Ular sening hamma kitoblaringni, harbiy uchuvchini ham, garo tariqasida qamalgan mahbusga maktubingni ham maxfiy yo'l bilan chop qilishdi. Kitoblaringni butun Fransiyaga tarqatishdi. Azamat yigit. Bu keksayib qolgan bemor odamning shuncha g'ayratini qayerdan olayotganiga hech aqlim bovar qilmaydi. Axir u faylasu. Azoyim, sen ko'rmadim. Keganimda xursand emasmisan? Bemani gapingdan qo'y. Seni bu qadar kuchli, bu qadar dov yurak ekanligini bilmagan ekanman. Faqat rus ayollari Sibirga borishga jur'at etishgan edilar. Jazoir Sibir emas. Lekin rus ayollari tinchlik paytida borishgan. Avzoyimni buzuq dedingmi? Asti so'rama. Bizga yangi Amerika samolyotlarini yuborishdi. Juda tez uchar samolyotlar. Biz ularni g'oyat zo'r mamnuniyat bilan ko'zdan kechirib chiqdik. Lekin men ko'zdan kechirishdan nariga o'ta olmadim. Chunki u samolyotlarda yoshi 35 dan oshmagan uchuvchilar o'tishi mumkin emish. Men bo'lsam 44 ga kirganman. Ilgari meni xuddi noyob boylik sifatida saqlashardi. Endi bo'lsa ishdan chiqqan qarchig'aydek qo'shyapti. Sen uchasan. Meni go'dak boladek yupatma. Sen albatta uchasan. Axir men seni sal pal bilaman-ku. Shuning uchun avzoyini buzuqligini tushungan edim. Harbiy ministerlikda mening bir do'stim bor. Nima? Seni uchishing uchun ruxsatnoma olib keldim. Aqlingga qoyilman. Yo'q. Men ahmoqman, men ahmoqman. Bironta ham ayol bunday qilmagan bo'lar edi. Shunda faqat 5 marta uchishga ruxsat berishdi. Boshqa iltimos qilmayman. Mendan so'rama. So'rama. Yo'q, iltimos qilmayman. Yo'q. Axir kim to'rimda ham o'ylashing kerak. Menga hech narsa bo'lmaydi. Men tinchlik davrida ham necha marta xaloq bo'lishim mumkin edi. Baribir tirik qoldim-ku. U yerda osmonda tushunishadi. Men hali juda ko'p ishlar qilishim kerak. Men uzoq umr kechiraman. Chunki men 2 asr chegarasida tug'ilganman. Men asr tengdoshiman va butun 20-chi asr davomida yashamoqchiman. Xayol faraz. Olimlar vaqtlarini bekorga o'tkazishyapti deb o'ylaysan. Biz bir-birimizni qirish bilan ovora bo'lgan paytlarda ular uzoq umr ko'rish masalasini hal qilyaptilar. Ehtimol o'lmaslik masalasini hamdir. Biz sen bilan 21-chi asrni kutib olamiz. O'shangacha yashasak yomon bo'lmaydi. Chunki u asr yangi mingyillikni boshlab beradi. Xullas sen bilan bizning butun hayotimiz hali oldinda. Biz hali hech nima bilganimiz yo'q. Shu yam turmush bo'ldimi? Didor ko'rishamiz u hijrondan bo'lak hech nima ko'rmadik. Doim shunday bo'lagan. Doim. Chunki sen o'zingni ham, meni ham o'ylamaysan. Balki butun insoniyat tashvishi bilan bandsan. Sho'rlik insoniyat. Uning tashvishini qilmay bo'ladimi? Lekin insoniyat benihoya ko'pchilikdan iborat. Shuning uchun ham g'amxo'rlik qilish kerak. Inson baxt uchun yashaydi. Agar baxt bo'lmasa dunyoga kelishdan nima naf? Nahotki. Madomki shunday ekan, insoniyat boshqa shunday baxtsizlik tushgan paytda baxtiyor bo'lish mumkinmi? Qachon tugar ekan bu mudhish urush? Ikkinchi front ochildi. Biz ruslar bilan birga Gitlerni iskanjaga olamiz. Bir kun kelib oxirgi o'q uziladi-yu. Butun yer yuzida osoyishtalik o'rnatiladi. Seningcha urush yaqinda o'tdi-dimi? Kelasi hafta. Yoki yana sargina kelaveradi. Biz o'sha tinchlikni istaymiz. Biz uni soatlab, sutkalab, haftalab tinglaymiz. Qaniydi.
insoniyatning butun azob uqubatlari ham shu urush bilan tugasa. Xolodilniklar, balanslar, krossvordlar bilan bosh qotirib, kun kechirib bo'lmaydi endi. O'shdan keyin biz qay yo'ldan ketamiz? Qo'shma Shtatlar yo'lidan. Konveyerda mashaqqatli mehnat qilish bilan qarta o'ynash o'rtasida bo'zchining moksiday zir yuguruvchi qumursqasimon inson izdana, har bir insonda Mozartdek iste'dodni o'ldirishlari mumkin degan fikr umrbod meni azobga solib keladi. O'sha iste'dodni nainki urush paytida, shuningdek tinchlik vaqtida ham o'ldirishlari mumkin. Men yaxshi ko'rgan narsalarning hammasi doimo xavf ostida. Ertangi kun meni urushdan ham ko'proq dahshatga solmoqda. Men seni qo'shinga yaxshi kunlarda senga ham nafas, ham dam, yomon kunlarda dardinga malham bo'lganim keldim, Antuan. Korsika oroli. Avia gruppaning komandirlar punkti. Moris Dora telefonda gaplashyapti. Avia gruppa komandiri Moris Dora gapiryapti. Bugun soat 15:00 da maxsus samolyotda ruslarning aloqachi ofitseri mayor Vasiliy Shubin uchib keladi. Uchrashuv yuksak saviyada o'tmoq lozim. Zero ruslar bunday e'zozga loyiqdirlar. Yuksak saviyani qanday tushunish kerak deysizmi? Stolda faqat fransuz vinosgina emas, spirt ham bo'lish kerak. Tushundingizmi? Salom. Moris. Salom, Antuan. Qalay? Hali ham urush tugagani yo'qmi? Siz uchun tugayapti. Eslatib qo'ymoqchiman. Bugun sizning oxirgi tushingiz. Oxirgi. Nega buncha xursand bo'layotganingizga kirgan zahoti tushunmabman. Men uchun xursand bo'layapsiz. O'zim uchun. Har gal uchganingizda men tinchimni yo'qotaman. Xudo ko'rsatmasin, Saint X ni urib tushursa, boshim baloga qoladi. Menga butun Fransiya la'nat o'qiydi deb jonimni xovuchlab o'tiraman. Nega endi sizga la'nat o'qishar ekan? Siz axir meni muttasil uchirmaslikka urinib keldingiz-ku. Agar ixtiyor sizda bo'lganida, to urush tugaguncha meni seyfda saqlagan bo'lardingiz. Men hamma vaqt ham boshliqlarni yomon ko'rardim. Hay. Bir vaqtlar o'z qo'l ostingda ishlagan boshliqdan Xudoning o'zi asrasin. Topshiriq. Lyon shahridan sharqroqni havodan fotosuratga olasiz. Bu yerlarni yoddan bilaman. Bu yer mening vatanim. Suratga olmay ham mufassal gapirib berishim mumkin. Lekin o'sha tug'ilib o'sgan vataningizning qayerlariga nemis tanklari to'planganini yoddan bila olmaysiz-ku. Hademay bechora Fransiyani ozod qilamiz. Ochig'ini aytsam, urush tugaguncha tirik qolamiz deb o'ylamagan edim. Moris. Men omadliman. 8:45 da uchasiz. Anton, oxirgi parvozingiz ham omadli bo'lsin. Oxirgi parvoz omadli bo'larmidi? Axir u oxirgisi-ku. Baribir bu ko'ngilsiz voqeani, ya'ni oxirgi parvozni nishonlashimizga to'g'ri keladi. Birga ovqat qilamiz. Xudoyi, meni hisobimdan. Ilojim yo'q. Rus ofitserini kutib olishim kerak. Afsus. Bir kun kechroq kelsa nima qilar ekan? Baland martabali shaxsmi? Unchalik emas. Mayor. Mayor Shubin. Shubin. Men uni taniyman. Men ham uni kutib olaman. Hali ulguraman. Albatta. Albatta ulgurasiz.
Yanılgıngiz 6 saat yeterli. Hoş, şu binini mi içelim? Hiç ne içmesi gerek. Ben onu Rusya'da ham, İspanya'da ham içirişke urunup görgenmem. Lekin o metin dek bukulmaz iradeli adam. Vasili, Vasili. Vasili kese işim beş bola digan boldı. O bilen tıl biriktiriş asarak. Eh, biz kalı Norman deneyemin hava yolda hamcamız. Nahotki, nahotki men bir kun emas, bir kun uçmay koydum deb aytsam. Axir bu sevmay koydum degan bilan barobar-ku. Antuan, siz endi shukr qilsangiz ham bo'ladi. Butun dunyoni uchib aylanib chiqdingiz. Eh, Moris, Moris. Mish-mishlarga qaraganda koinotda o'zga sayyoralar ham bormish. Nahotki, nahotki o'sha yoqlarni ham bir borib ko'rish istagi bo'lmasa sizda. Qarang. Bir vaqtlar Ispaniyada biz Vasiliy bilan shu haqda birgalikda o'sha yoqlarga uchishimiz haqida gaplashgan edik. Xalqlar hamjihatlik bilan jang qilishni o'rganib olishdi. Nahotki ular ko'p musibatlar bilan erishgan shu hamjihatlik fazilatlaridan urush tugagach voz kechishsa. Men bir kun hammamiz oppoq dasturxon yozilgan stol atrofiga yig'ilsak-ku. Keyin ertasi kun ertalab birgalikda mavhum tomonlarga uchib ketsak deb orzu qilaman. Axir yulduzlarning nima uchun yaratilganini aniqlash kerak. Nahotki ular faqat tullari odamlarga shug'la sochish uchun yaratilgan bo'lsa. Bunaqada mutfish manmanlik dardiga mubtalo bo'lish mumkin. Yoki tasodifdan faryod chekib yuborish mumkin. Modomki yulduzlar ham, koinot ham o'lik narsa ekan, unda nechun nur sochadilar? Anton, uchadigan vaqtingiz bo'ldi. Aha. Qanday sokin. Balki chimdan ham urush tugagandir. Uchaman. Xayr. Xayr, Moris. Xayr, Anton. Xayr. Ko'rishguncha. Oya. Oyajon. Mendan aslo xavotir olmasligingizni. Ushbu maktubim qo'lingizga borib tegishini juda-juda istardim. Men yaxshiman. Juda ham yaxshiman. Faqat sizni juda ko'pdan beri ko'rmaganligim uchun xafaman. Keyin juda ham bezovta bo'layapman sizdan. Mening keksaygan mehribon onajonim. Onajon. Onajon. Zamonamiz bunchalik baxtiqaro bo'lmasa. Oğlumning oxirgi maktubi edi. U necha marta meni samolyotida uchirmoqchi bo'lgandi. Afsuski, o'ldilar. Mening Tonyom uzoq umr ko'rishni orzu qilgan edi. Lekin juda kam yashadi.
Ortayer Dengizi avia koşulmaları raportadan. Familiyası? Mayor Antoine Saint-Exupéry. İçken paytı? 1944 yıl 31 yıl. Saat 8:45 min. Verilgen tapşırık. Lyon şehirden şark tamamına havadan foto suratı alış. Tapşırıkların bacarılış hakkında malumat. Suratlar yok. Uçuşu bazaga kayıtmadı. Bazaga kayıtmayan uçuşu yok oligen de kısaplanadı. Antoine de Saint-Exupéry o'zi uchun ozishadi. Lekin insoniyat uchun u abadiy yashaydi.